Toshkentdan Samarqandga mashinada to'yga borgan yosh oila ayrim sabablarga ko'ra mehmonxonada qolishga majbur bo'ldi. Qiziqarli tomoni, ayolda shaxsni tasdiqlovchi birorta hujjat mavjud emas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mehmonxonamizga xush kelibsizlar. Rahmat. Qanday yordam bera olaman? Shu desiz, biz poytaxtdan bir o'rtog'imiz to'yga kelgandik. Aha, mehmonsiz. Mehmon biz. Endi o'zingiz tushunasiz, to'yda azgina bo'lib qoldi. Gratis bo'lib qoldi, shunga endi orqaga qaytish iloji yo'q. Bu yerda tanish bilish yo'q. Mashinada biz keniz bilan kelganmiz. Albatta bemalol qolishingiz mumkin. Hozir hujjatlaringiz bor, sizni. Yo, endi meni o'zimni hujjatim bor. Guvoh pasportingiz bor. Mashina haydab guvohnoma bor. Ha, bular keniznikiga hujjatlari bor bular. Qolib ketganda endi. Ha, bulardan yo'q qolgan. Endi biz qolish niyati yo'q edi. Shu ana tufayli bu qoldingiz. Shunasi shunga bizga yordam qilib, bitta xona qilib bersangiz uchun ajoyib bo'lar edi. Ertalab bizning holatda mehmonxonamizda tartib qoidalari bor. Shu sababli afsuski sizlarni xonaga qo'ya olmayman. Lekin sizlarga yordam berishga harakat qilib ko'raman mehmonimizni ham sizlar. Qanaqadir hujjatingiz muano poyezda yoki samolyotda kelganmisizlar? Yo'q, o'zim men o'zim yengil mashinam, o'zimni mashinamda kelganman. Nima qilyapsizmi? Endi qolib ketgan. Bizlar kelib, to'y o'tkazib, siraz qaytish kerak edi. Okajon, Toshkent shahridan ekansizlar. Men hujjatingizni ko'rdim. O'zingiz uchun bu hujjatingiz o'tadi, lekin kelinom uchun hujjatlari va birga qolishlar uchun nega hujjatlar kerak bo'ladi? Aslida lekin nikoh qayd etilgani haqidagi hujjat shart emas. Yo'q, siz tushunmayapsiz. General, ya siz eshiting meni. Xo'p bo'ladi. Siz nima negadir shubha qilyapsizmi gaplaringizga qaraganda? Hujjat kerak, nikoh kerak. Bizda nikoh bor, shariat. To'yimizda bor, tushunyapsizmi siz? Yo'q, noto'g'ri xayolga boryapsizmi? Yo'q, men sizni tushuntiribman aka. Mehmonxonamiz. Tushunmayapsizda meni hozir gapingizga qaraganda nikohlaringiz yo'q, unaqa yo'q, bunaqa yo'q. Men sizga tushuntira olmayman vaziyatni. Xo'p bo'ladi. Endi to'g'ri mehmonxonaga sensiyada uje hujjat nima kerak? Men sizga mana ko'rsataman. Xohlasangiz mana xohlasangiz uydagilarga telefon qilishimiz ham mumkin. Tushunyapsizmi? Tushunarli. Bo'ldi, akajon, men sizni tushunaman. Haqiqatan, aha, biz tushunarli. Er-xotin hayotda bu narsani xotira olaydi. Xo'p. Akajon, men sizni tushundim. Tushungan odamning sadaqasi ketsang arziydi. Hey, yashang uka. Lekin 5 daqiqa o'tirib turasizlar. Men general menejerim bor, u bilan gaplashib ko'raman va sizlarga yordam berishga harakat qilaman. Hozir 2 daqiqa turishimiz kerak emas, endi hozir bizga kirish kerak. Tushunyapsiz, hozir keldi shuncha yo'q, albatta. Yomon xayolga borganingiz yo'q. Yo'q, bo'ldi. Qizishyapman, deb tushunasizmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi, men sizlar tushundim. Hozir men sizlarga yordam berishga harakat qilyapman, aka. Yo'q, endi siz yordam bera olmaysiz. Kirishimiz kerak tezroq, joylashimiz kerak. Shuncha yo'llar charchab keldi. Men to'yga mashinadan keldim. O'tirib bafcha gaplashaylik, men sizlarga albatta yordam beraman. Yo, hozir o'tirish nima kerak, shart emas menimcha o'tirish. Siz bosing, o'tirib kelishamiz. Hozir hal qilamiz. Kelishish? Ha, qanday kelishmoqchisiz, yigitcha? Nima? Pora olmoqchimi deyman, a? Bo't bu yo'q. Bizga ikkita suv olib keberinglar, iltimos. Men mehmonxonaga qo'yishim uchun hujjat kerak bo'ladi, akajon. Endi o'sha hujjatni sizlar berishlaringizni bitta taklifi bor, shartli ravishda. O'sha aytganimdek, kech bo'lgan hisobiga, mehmonliklaring hisobiga shunaqa yo'l tutamizda. Qanday yo'l ekan? Bemalol unasini. O'sha hujjatlaringiz, akajon, mana kelinning ham pasportlari va nikohlaring haqidagi hujjatni hozir telefon orqali bog'lanib, men asl nusxasini ko'ramiz. Shu nusxasini ko'rsatasizlar, uni video yozuv qilib yozib olamiz va o'sha keyin ham pasportlari va nikoh hujjatlaringdan rasmiy olib nusxasini jo'natishadi bo'lsa. O'sha ikkita hujjatni sizning hujjatingiz o'sha holatda hamma hujjatlar yig'ilgan bo'ladi. Aslini ko'rishim kerak lekin videoda. Shunaqa holatni maslahatlarda qo'yishim mumkin. Qoyi. Ajoyib yechim. Qani endi shunga mehmonlarni bir ko'ndiringchi. Endi ham vaqtga qaraylik, ko'zonim tungi soat 1 dan o'tdi-da, o'sha 1:30 bo'lib hozir ularga to mana qo'ng'iroq qilib, u joy nima qilib jo'natish, tushunyapsizmi? U o'sha vaqt ketyapti-da. Biz endi kirib charchagan odam hozir gapingizni tushunib turibman. Siz shunaqa yo'l tutingki, men sizlarga yordam berishga harakat qilyapman. Uzoq bo'lmasin-da. Ularni bezovta qilsak ham, lekin aka, bu hujjatlarsiz, lekin men sizlarga qo'ya olmayman. Shuni hisobga olgan holda
Sizlarga iltimos qilyapman aka. Siz aytayotgan narsaga hozir aytayotgan narsa kamida 2 soat ketdi. Ularga telefon qilib, qo'ng'iroq qilib, qachon ular ko'taradi, qachon u narsani izlab topadi, qachon uni syomka qilib tashlaydi. Shunday ma'lum qonuniy shartli ravishda. Yo, sen bo'ldi, ko'p gapirmagan, sen ko'p gapirma bo'ldi. Ana, er-xotin janjali boshlanyapti. Ey, Islombek, vaziyatni qo'lga oling endi. Bu mehmonxonamizni qoidasiz, o'zingizlar ham mehmonxonada yotgan odamlarsizlar, bilasizlar, hamma mehmonxonalarda bor qoida hisoblanadi. Shunga iltimos so'ra tushunasizlar, aytganimdek holatni qilsak, men shartli ravishda ruxsat beramasdan. Telefon qilib gaplashib, Albatta, o'sha aytganimdek, aslini ko'ramiz, videoga yozib olamiz. Olib jo'natsa bo'ldimi? Videoga yozib olamiz, video yozib, rasm bo'ladi, bo'ldi shu bilan. Qizimga telefon qilgan o'zi nima qilsin internetdan? Nusxasi emas, asli so'raladi. Bo'ldi, xo'p. Demak, birinchi ishtirokchimiz Islombek Nabiyevni o'zini tutishlari o'sha reception xodimiga xos etika bilan qilgan muomalalari bizga yoqdi. Umuman olganda xato uchramadi desak bo'ladi. Faqat o'sha yoshlik, ya'ni tajribasizlik nuqtai nazaridan balkim nikoh guvohnomasini so'raganliklari to'g'ri emas. Qarindoshlik holatidan qat'iy nazar mehmonxonalarda fuqarolarimiz joylash huquqiga ega. Shuning uchun juda ham aqlli, juda ham yaxshi to'g'ri yechim topdilar deb hisoblaymiz. Bu yigitga 10 ball beramiz. Qoya. Ammo mavsumdagi birinchi 10 ball-ku, ha? Birinchi ishtirokchimiz Islombek Nabiyev juda bir nostandart vaziyatga tushdilar. Lekin o'zlarini tutishlari hamda bergan takliflari juda ma'qul taklif bo'ldi. Bu yigitimizga 10 ball qo'yaman. Xo'p, birinchi ishtirokchimiz Islombek Nabiyev haqiqatan ham zokira ketganlaridek o'zini tutish ham, masalaga yechim topish ham, og'ir bosqligi bilan qarshimizdagi mehmon vaziyati ma'lum, o'zi aytib turibdi. O'shanga qaramasdan ham og'ir bosqlik bilan masalaga juda yaxshi yechim berdilar. O'shaning uchun faqatgina 10 ball qo'yamiz. Islombek jackpotni yutdi. Bir ovozdan 10 ball. Ya, afarin. Biz ham sizga 10 ball qo'ydik.